Suvdan qo'rqmaydigan darvozalarimiz bo'ladi. Eng asosiysi, kachilar yuysangiz ham bo'ladi. Mana shunaqa чётка larda artsangiz bo'ladigan bo'ladi. Краска larga 5 yil garantiyasi bor. Ko'rib turgan darvozalaringizga katta chegirma qilib yuborishgan. Оптом yasaladigan joyga kelganmiz. Tayyor bormi deganlarga tayyor darvozalar aksiyada qilib berilyapti. Undan tashqari заказ ga qilib berilaveradi. Fazil akamdan bir boshdan ma'lumot olib o'tamiz. Assalomu Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Yaxshi keldilarmi? Tayyor Yaxshimisiz? darvozalar bor. Tayyor Undan darvozalar tashqari mana bor. sexda ham turibdi. Заказ ga ham qilib berilaveradi. Xo'p, aka, bir boshdan tanishtirsak, naryoqdan kelaveramiz. Ag'idan kelaveraylik. Ketdik, bir Bir boshdan boshdan. kelaveramiz. Assortimentlar ko'p. Aka, bitta klientlaringizga yaxshi bomba yangilik borda. Obunachilar. Obunachilaringizga yengil, arzon narxda bitta darvozamiz bor. Orqa tarafga bekitib Uni keyin qo'yamiz. ko'rsatamiz. Oxirida Birinchi, ko'rsatamiz. oxirida ko'rsatamiz. Ha, bo'ldi. Bulardan tanishtiring, Videoda aka. oxirigacha ko'rishsa, oxirida ko'rsatamiz. Xo'p, bu darvozamiz taraf fason qalinligi 1.3 bo'ladi. Размер i 3.5 ga 3.5. Mana shu размер tushadigan bo'lsa 450 ming so'mdan 5.5 millionga vodiy bo'ylab. Rostdan. Vodiy Shu turishi. bo'ylab 450 ming so'mdan 1.3 qalinligi 1.3. Shu turishini Shu turishi 5 million 500 ming so'm, 450 mingdan 5 million 500 ming so'm chiqadi. Ve qo'y, darvoza объём ini ko'ryapsizlar, kattagina. Pastdan Taglari швеллер швеллер. bo'ladi. Tagi обязательно bizda калитка yasasak ham tagiga швеллер qo'yib beriladi. Demak, baquvvat bo'ladi. Ha, baquvvat bo'lishi uchun швеллер qo'yiladi. Qaranglar, chiroyli Hamma joyini holatda. ko'rib, hop, краска lariga ham garantiya beriladi bexijolat, любой Beriladi. darvozamizga. Navbatdagi Bu darvozamiz ham 3.5 ga 3.5, размер lar 3.5 ga 3.5. Bu darvozamiz 500 ming so'mdan нержавейка li holati. Нержавейка li. Нержавейка lisi 500 ming so'mdan 6 million so'mga vodiy bo'ylab o'rnatib beramiz. Boshqa viloyatlarga Zo'r. kelishilgan narxda Shu turishi. yo'l kira. Shu turishi. Pul bo'shatishga qaranglar. Ha. Xohlagan darvozalarni tanlab olasizlar. O'zlaring joylarida turibmiz. Chiroyli qilib qilib beringlar. Заказ ga ham qilib beraveramiz. Заказ ga qilib beriladi. Заказ ga xohlagan materiallarda, agar shu materialda bo'ladigan bo'lsa 550 mingdan заказ ga. Shu turishi 500 ming so'mdan нержавейка li holat. Dastlabki установка 12 viloyatga kelishgan 12 holda ta viloyatga dastlabki установка si Dizayner bor. xizmati bepul. Bepul, бесплатно. Mono darvozamiz 450 ming so'mdan aksiya dedim. Qo'yib berishimiz 500 ming so'mdan yasab beramiz chiroyli narxda. Borini aytiladi aka. Ha. Zo'r. Mana bu tomonda bitta darvozamiz bor ular. Buni ham aytib beraveraylik aka mana. Bu tarafda qalin materialda bo'lgan. Hop. 1.8 qalinligi, 1.8. Xo'p, размер ini aytmayman. Размер ini telefon qilsa tushuntiriladi. Ha. Размер примерно bir 2.5 3 atrofida topishsa, qalinligi 1.8 bo'lgan. Yondonlari швеллер, yondonlar. Narxi 3 million so'mga o'rnatib beraman. Shu turishi? 3 millionga shu turishi. Qalin Endi material. haligi sal yengilroq oila bo'lsa, yana ham tushib beraman 3 milliondan. Demak, hadya ham Ha, qilib hadya berilaveradi. ham qilib berilaveradi. Yengilroq. Mana sexni ko'ryapsizlar. Xo'p, endi bu tomonda darvozalarimiz chiroyli holatda sizlarni kutib turibdi. Navbatdagi aka. Bu darvozamiz eni 3.5, bo'yi 3.70. 450 mingdan 5 million 800 mingga o'rnatib beraman. O'rnatib 450. berilaveradi. Zo'r. Hop. Xo'p, заказ ga bular nechi pul chiqadi? Заказ ga bular aka 550 ming so'mdan vibrali varianti. Vibrali qalinligi 1.3, полный 1.3 bo'lgan. Fardin aka, замок lar qanaqasi? Замок lar aka обязательно bir зубр замок qo'yiladi. Qimmatiga ham arzon ekan. Qimmat ham emas, arzon ham emas, зубр. Зубр ni hamma taniydi, el taniydi. Зубр замок qo'yiladi hamma. Краска lari Devo глянцевый desa глянцевый, матовый desa матовый sepib beriladi. Bu darvozamiz ham 3.5 ga 3.5 размер i. Bu darvozamiz ham 5 million 800 ming chiqadi. 500 ming so'mdan vibrali varianti. Ha, mono darvozamiz eniga 3.30 eniga, bo'yiga 3.5 metr. Нержавейка si ham o'sha qo'shilib ketaveradi 450 ming so'mdan. Ichida? Ichida 450 Qo'y. ming so'mdan. 5 million 500 ming so'mga bitadi bu darvozamiz. 5 million 500 mingga olib borib o'rnatib beramiz vodiy bo'ylab. Xo'p, mana Xo'p. sexda qanday ishlar, jarayonlar ketyapti deganlarga bu tomonni Bizda bitta ko'rsataylik. bu tomonda aka taraf fason. Qalin bo'pti. Ha, qalinda bo'lgan tag qismi швеллер, 12 li швеллер, yon qismi 8 ga 12, 2.5 стенка da bo'layapti. O, подшипник lari baquvvatligi. Подшипник lari nergi tarafga 3 tadan Oo. подшипник qo'yilgan. Заказ ga Xo'p, qarab, Заказ ga qarab. Demak, asosiy aka bu yerda usta o'zgarmaydi, materialga Yo'q. qarab qimmat arzon Aka, bo'laveradi. bizda hozir bu darvozamiz o'ta заказ ga чётко qilib tayyorlanyapti. Qayerga ketyapti? Xo'p, bu darvozamiz Izboskonga. Izboskan, Andijon Izboskonga, tomonmi? Andijon Izboskonga ketyapti. Darvozamiz заказ asosida kvadrat metri 2 qavatli шумка li variant taraf fason 1 million 400 ming so'mdan olingan. Вообще zo'r. Просто bu darvozaga. Hamma yo'g'ida 6 ga 6 profil ishlatadi. Biz 6 ga 6 profil ishlatganmiz. Qalinligi, Стенка si ham qalin. Стенка si 2lik qalinlikda. Ya, qoyil. O'shaning uchun sal qimmatroq chiqdi. Xo'p, endi aka, Bu doimgidek trend Samarqand fasonimiz. Samarqand fason Toshkentga, Toshkent viloyatiga, Toshkentga olib borib o'rnatamiz. Samarqand fason, xudo xohlasa, малярка ishlarini qilyapmiz, чётко qilib. Nechi pul chiqadi buni Hop, kvadrat? Buni kvadratini aka 1 200 000 so'mdan vodiy bo'ylab yasab beryapmiz. 3 qavatli varianti. Xo'p, 2 qavatli bo'lsa. 2 qavatli bo'lsa 1 100 000 dan olib borib o'rnatib beramiz. Bo'lsa, xalqimiz uchun Xalqimizga narxlar bo'lsin. zo'r. Narxlar zo'r. Biz просто naqd pulga ko'proq ishlaganimizni sababi narxlarni arzonroq qo'yib beryapmiz. Demak, vakolat berasiz, Ha. qolganini borgandan keyin berilaveradi. Vakolat ham aka, bizga nechi pul, 100 ming bersa, 100 ming olib ketaveramiz. Bo'ldi. Hali 50%, 60% emas. Ishonch bo'lishi uchun 50 ming, 100 ming vakolat berilsa, o'rnatib beraveramiz. Zo'r. Xo'p, mana bu yerda ham съёмка jarayonlari ketyapti. Xo'p, navbatdagi darvozamizga keladigan bo'lsak, Bu darvozamiz bu nechi? eniga 370, bo'yiga 3,5 metrli darvoza 450 mingdan 5 800 000 ga o'rnatib beramiz. Qalinligi, hamma darvozamizni qalinligi 1.3. Unaqa 0.8 ishlatilmaydi bizda. Taglariga швеллер обязательно qo'yiladi, e'tibor. Ruchkalari mana chiroyli qilib qo'yilgan ruchkalar. Xo'p, mana sizga telefon qilishsa, tayyor darvozalaringiz bo'lsa, размер ni aytishsa, o'rnatib berilaveradi. Aka, bizga ko'pchilik telefon qiladi. Mana darvoza sotilsa, video qilib ijtimoiy tarmoqlarga joylaymiz. Chunki buni sotib turib telefon qilishyapti, sen aldaysan. Aldamaymiz. Bizni sexshi xohlasa lokatsiya tashlab beramiz, kelib aksiyada darvozalar ko'rib olishaveradi. Chetdan olib ketsa bo'ladi yo vakolat berib Chetdan заказ qilsa ham ko'rib bo'ladi. Olib ketsa ham bo'laveradi. Hali yolg'on mavzu bo'lmaydi bizda. Navbatdagichi? Navbatdagi darvoza рифлёнка fason, рифлёнка fason bo'lgan. Mana blogerlarga Hop. Bittani yuvib ko'rsatib beraylik, Mana. mana qo'shib turing. Ha, killari ham kuchga to'g'ri, qaranglar, suvga chidamli bo'ladi. O, qaranglar, mana changda turgan joyida bemalol tushib ketyapti, qaranglar. Sizni uyingiz yo'lda betida bo'lsa ham tashvish qilmang. Mana shunaqa qilib karcherda yursangiz ham Kraskalari garantiyali Ya, bo'ladi. qoyil. Zo'r, siz yuvib turavering. Istanbul bo'ladi. Endi ma'lumotga Aka, darvozamizni eniga keladigan 340, bo'yiga 3,5 metr. Рифлёнка fason 1.4 лист da bo'lgan, 1.4 лист da минусовой 1.3 ga garantiya beramiz. Kvadrat metri 600 ming so'mdan aksiya qilib qo'ydim. 7 150 000 bo'ladi. Shu turishi. Shu turishi 7 150 000 so'm. O, bu Hop. Лист li darvozamiz. Bu лист li darvozani ixtirochisi o'zimman. Yangilik. Yangilik deb chiqarganmiz. O'zim ixtiro qilganman, o'zim chizma chizganman. Hop, bu darvozamiz eniga 335, bo'yiga 335. Kvadrat metri 1 200 000 so'mdan, ikki qavatli, полный hamma joyi qalin materialda bo'lgan. Yondonlari 10 ga 10, taglari 10lik швеллер da bo'lgan. Hop, 335 ga 335 joyga tushadi. Undan tashqari наличка lari bor. 25 sent ikkala yonda, tevada 40 sent наличка si bor. O'zi tushadigan joyi 335 ga 35 joyga tushadi bu. Narxi nechi pul chiqadi endi? Narxi 1 200 000 so'mdan, shu turishi 12 millionga olib borib qo'yib beraman. Narxini ham hisob kitob qilmadim. 12 million so'mga olib borib o'rnatib beraman. Qo'yoq suyoq. Quyug'i suyug'i o'rnatib beraman. Navbatdagi darvoza. Bu darvozamiz afsona fason deydi, afsona. Afsona fason. Narxi 3,5 ga 3,5, ikki qavatli, 1.8 лист da bo'lgan. Ikkili deb yolg'on gapirish keragi yo'q, 1.8 лист da bo'lgan. Hop, нержавейка lar yopishtirilgan. 1 100 000 so'mdan yasab olib borib o'rnatib beraman. Faqat bu Ravshanbekda obunachilar. Ravshanbekda obunachilarga 1 100 000 so'mdan olib borib, yasab olib borib o'rnatib beraman. Zo'r. 12 ta viloyatga. Hozir shu darvozamizni размер tushadigan bo'lsa, 11,5 millionga olib borib qo'yib beraman. Qalinligini 11,5. ko'rsalang ham bo'ladi, anchagina baquvvat. Profillari 10 ga 10, 2 стенка da bo'lgan. Taglari 10lik швеллер da Zo'r. bo'lgan. Xo'p, navbatdagi darvozalarimiz-chi, aka? Navbatdagi darvozamiz taraf fason deydi. Taraf fasonda гибка li varianti, гибка li. Bu darvozamiz полный ikkili лист ishlatilgan. Profillariga 1.8 qalinlikda. Yondorlariga 8 ga 12 yondor ishlatilgan, 8 ga 12. Краска lari haqiqiy ультра лак sepilgan, глянцевый. Краска lariga garantiya beramiz. Xo'p, размер imizga keladigan bo'lsak, 4 ga 3,5 joyga tushadi, как положено. Undan tashqari 30 sentga 50 sent наличка si bor. Наличка si ham bor. 30 ga 50 наличка. Kvadrat metri, shu darvozani kvadrat metri 1 300 000 so'mdan, ikkilik лист 1.8, 8 ga 12, 2,5 стенка ishlatilgan. Bundan arzonroq qilish. Qiladigan bo'lsak, sal mana profillar yengillaydi. Yengillaydi. Darvozani og'irligi ham yengillaydi. Demak, klientlarni mablag'idan kelib chiqib Mablag'idan bersa kelib beraveradi. chiqib- Lekin hammasi puliga yarasha xizmat Puliga qilib yarasha beraveradi. qilib beriladi. Zo'r. Navbatdagichi? Navbatdagi darvozamiz 390 ga 330. Hop, ikki qavatli 108 qalinlikda bo'lgan 390 ga 330. Shu darvoza, hop, ikki qanot bo'lgan, отдельный eshik bo'lmagan. Manaydan bag'i bitta qanot, bu yog'i bitta qanot, kalitkasi ichida bo'lgan, kalitkasi. Katta mashina minadiganlarga bemalol kirib chiqadigan qilib ikki qanot qilingan. Bu darvozamizni, aka, 850 ming so'mdan obunachilaringizga qo'yib beraman, 850 ming so'mdan shu darvozani. Kvadratini. Zo'r. Yasab beradigan bo'lsam, 1 million 200 mingdan yasab beraman. Mana shu darvoza tushadigan bo'lsa, 850 ming so'mdan hisob kitob qilib olishaveradi, olib borib o'rnatib beraman. Endi qarang, uyga chaqirishadigan bo'lsa, temir sohasi bo'yicha darvoza, козырёк, Козырёк, решётка, решётка. Pereklar, hamma yoqda bitim Hamma chiqib ketaveradi. Temir sohasi bo'lsa bo'ldi. Noldan Любой, noldan tapchanlar ham qilib beriladi. Tapchan, mapchan, so'ri, kravat, mana навес largacha qilib beramiz. Bunga o'xshagan навес largacha qilib Навес lar ham beriladi. qilib beriladi. Полный. Bo'lmasa, Temir aka, sohasi nomeringizni bo'yicha qoldiraman. Aloqaga Aloqaga chiqishaveradi. chiqsin, Telegram, WhatsApplar bor. Chiroyli narxlarda 12 ta viloyat va qo'shni davlatlarga 24 soat aloqada bo'lamiz. xizmat qilib beriladi. Aka, kattakon rahmat. Shunaqa arzon va sifatli darvoza olmoqchi bo'lgan do'stlaringga videolarni jo'natib qo'yasizlar.